Mamlakatimizning yaqin o'tmishiga nazar solaylik. Yurt ravnaqi. Uning taraqqiyoti uchun yuzlab yangi g'oyalar, qonun hujjatlari va takliflar ishlab chiqildi hamda amaliyotga tatbiq etildi. Yoshlarga imkoniyatlar berildi, xotin-qizlar huquqlari himoya qilindi, tadbirkorlar qo'llab-quvvatlandi. Bularning barchasida yagona ezgu maqsad xalq farovonligi ko'zlandi. Ammo ob-havo ham hamisha muttadil bo'lmagani kabi holatlar, voqealar o'zgaruvchandir. Bu insoniyatning izmida emas. Bugun chindan ham tahlikali va og'ir vaziyat. Bu holat aholining ayrim qatlamlarida oddiy, ba'zi qatlamlarda esa mashaqqatli o'tmoqda. Doimiy kelib turar yoki jamg'armasi borlarga sezilmas. Ammo kunlik mehnat bilan bola chaqasini boqib, ro'zg'orini tebratayotganlar uchun juda og'ir. Bugun dunyo pandemiyasi sabab 2 milliard 700 million ishchi ishsiz qolgan. Shubhasiz, yurtimizda ham vaqtincha ishsizlar soni oshgan. Aynan ularga ko'mak juda zarur. Imkon darajasida ayrim korxona va tashkilotlar faoliyati qayta tiklanmoqda, ishchi xodimlar jalb etilmoqda. Ammo qolgan fuqarolarchi? Ularga chindan ham yordam zarur. Biz o'z kuningni o'zing ko'r degan xalq emasmiz. Ko'makka muhtojlarga hamisha yordam qo'lini cho'zgan xalqmiz. Aholi orasida imkoniyati yetarli tadbirkorlar bor. Ular bugunga qadar yordamini ayamadilar va yordam berishda davom etmoqdalar. Hozir bu davrda hammamiz bir-birimizga yordam berishimiz kerak, nafaqat bir-birimizga. Balkim qo'ni-qo'shnilar, yaqin qarindoshlar, begonalar bir-biriga bitta hozir yordam berish kerak bunaqa davrda. Hozir hamma qiynalayotgan payt, hozir hamma vahimaga tushib qolgan. Prezidentimiz tashabbuslari bilan Saxovat va ko'mak jamg'armasini biz qo'llab-quvvatlaymiz va unga o'z hissamizni qo'shamiz. Undan tashqari biz shu Uchtepa tumanidagi 20 ta oilaga o'z yordamimizni ayamaymiz. Karantin davri tugaguncha biz ular holidan xabar olib turamiz. Va shu bilan birga qo'ni-qo'shnilarimizni, yaqinlarimizni karantin davrida bir-birimizni qo'llab-quvvatlashga chaqiramiz. Biz azaldan saxovatli xalq deya nom qozongan, 2-chi jahon urushida bir burda nonni qirqi bo'lib yegan xalqmiz. Birgalikda Azim Farg'ona kanalini bunyod etgan xalqmiz. Shu bois saxovat va ko'mak umumxalq harakatida barchamiz ko'ngilli ishtirok etaylik. Hali bu kunlar ham o'tar. Hayot yana qayta mavjlanadi. Lekin sizning saxovatingiz, xayrli ishlaringiz kishilarning qalbida bir umrlik muhrlanishi shubhasiz.